bir mobaynıda harbiy xizmatda xizmat qilib qaytgan yigit sevgan qizi bilan uchrashuvga chiqdi. Davom etamiz, tasavvur qilib ko'ring. O, dappa! Men dappa emasmi? Menga farqi yo'q. Davom etamiz o'rtoqlar, bizlar Namangan sahna ko'rinishi Toshkent shahridan Namangan viloyatiga sayohatga chiqqan turistlar. Ladies and gentlemen. Demak, chap tomonda sariq karobkada Anjar Morojda. Chap tomonda yana sariq karobkada Anjar Morojda. Yo'q, net yo'llashlarga. Boshqalar qo'chib sariq karobkada Anjar Morojda. Voy, yaraganmisizlar? Thank you.